Hech pul. Kimi? Kirayotganda aytmadinglar-ku menga. Aka, mana shu o'tinglar. 75 mingdan tushibdi. Sana naqdmi, kartami? Voy, Azim aka, menda pul yo'q edi. Dugonalaringda yo'qmi? So'rab ko'r. Aka, menda necha pul bo'ldi? 97 ming akajon. 97 ming. Mana aka. Hozir ochib beraman. Kerak emas aka. Olib keting, aka olib keting pulingizni. Nimani beraman? Zachini ber. Aka kerak emaslar-yu. Okangga kerak emas, menga kerak. Qara, oyi boshi-yu, buyinga pensiya tushgan bo'lsa, o'shandan olaylik-ku. Pul o'tib ketganlar-yu. Ha. Uzr. Bu yoqqa kirayotganda hamma pul to'lab kiradi, aka. Tushuntirman, shuning uchun aka kirayotganda aytish kerak-da odamga. Bo'pti, o'zim to'lab olaman. Ketdingmi uyingga? Tushunmadim, siz men kim deb o'ylayapsiz? Sen meni kim deb o'ylayapsan? Men erkak kishiman. O'zimni haqqimmi ko'chada qoldirib ketadigan bola emasman. Ketdi uyingni olib berasan. Ha, yo'l bo'lsin. Komandirovkaga ketolman ishxonadagi akalar bilan. Chet elga. Ishqilib, bolalar bilan ketyapsizmi? Bolalar bilan bo'ladi, qizlar bilan bo'lmaydi. Bekorga men sumkani ko'tara olmasam kerak, kallani ishlatku. Bo'pti. Yaxshi borib keling. Alo, o'rta yordaming kerak. Tinchlikmi? Qanaqa yordam? Bugun ertalab ishxonadagilar bilan komandirovkaga uchib ketdik. Samolyotimiz birdan portlab ketdi. Hamma odam o'ldi. Hamma odam o'lgan bo'lsa, sen qayerdasan? Men Shahnoz uyidaman. Voy, tirik qolganingga shukr qilmaysanmi? To'g'ri, tirik qolganim yaxshi, lekin xotinim meni o'ldi deb o'ylayapti. Komandirovkaga ketdim deb chiqib ketdim uydan. Unda meni aralashtirma, bo'pti. Muslimim, yanımda. Nima xohlaysan mendan? Ket. Nima xohlaysan? Ket. Dema menga. Siz o'ylay Bitto, pi.